Assalomu alaykum hammaga, obunachilar. Bugun biza Emaar qurilish tashkilotidamiz. Bu Dubayda, ya'ni не только Dubayda, butun OAEda eng birinchi o'rinda turadigan qurilish tashkilotidan bittasi. Xo'sh, bular bugun 2-3 kun oldin yangi proyektni launch qilishdi. Bu proyektni nomi Vida Residence, Dubai Hillsda joylashgan. Mana, ko'rib turganinglardek, mana shu Dubai Hills master communitysi. Bu yerda odamlar turibdi, sizlarga ko'rsatib o'taman, что mana, ko'rib turganinglar, свет yonib turgan. Bu yangi launch qilingan proyekt Vida Residence, 22 этажка li, uchta parking zonasi bor, one bedroom, ikki bedroom va uch bedroom ichiga olgan. Agar qiziq ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Agar Dubayga investitsiya qilmoqchi bo'lsanglar, biza sizlarga yordam beramiz, yaxshi ma'lumot berib, yaxshi proyektlarni ko'rsatishga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.